Assalomu alaykum, Omad Tuz kanalining obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun biz Buxorodamiz. Buxoroning Labi hovuz degan yerida. Eski shahar deb bo'yar ekan. Agar kvartira istamoqchi bo'lsanglar, shu yerlarda bor ekan. Mana reklama qilib nomerlarni yozib qo'yishgan. Ko'rinayotgan bo'lsa. Mana hurmatli obunachilar, bu yerda oilaviy gigi. Televizor bor, konditsioner bor. Mana asosiylari. Mana hojatxona, dush hammasi bor ekan. Asosiylari bor azizlar. Oilaviy yotoqxona ekan. 5-6 kishiligi ham bor ekan, oilaviyga ham bor ekan, Wi-Fi ham bor ekan. Shu ekrandagi raqamga telefon qilaverasizlar. Buxoro Labi hovuzda, eski shahar deb qo'yar ekan. Sizlarga foydali bo'lsin deb video qildik. Akamizning xonadonida. Agar ko'chada gastinistaga borsanglar, kalla boshiga 500 mingdan deyapti. Bet arzonroq. Arzon kvartiralar bor ekan. Bundoq kirganinglarda hojatxona, dush hamma yo'q bor. Bu tomonga kirganda mana televizor bor, konditsioner bor. Mana ikki kishilik ekan. 5 kishilik, 4 kishilik bor. Sharoit yaxshi, xullas yotgani. Dush, tualet, hamma yo'g'i bor.